Qirg'iziston sobiq prezidenti Almazbek Atambayev Bishkek yaqinidagi uyi oldida o'z tarafdorlari bilan uchrashar ekan, kutilmagan voqea sodir bo'ldi. Maxsus kuchlar uning uyiga shturm qildilar. Xabarlarga ko'ra, hozir sobiq prezidentni ushlab olib ketishgan. Lekin bu hali rasman tasdiqlanmadi. Sobiq davlat rahbarini jinoiy ish kutmoqda. U korrupsiyaga oid bir necha ayblovlarga yuz tutishi mumkin. Iyun oyida esa Qirg'iziston parlamenti uning sobiq prezident sifatidagi daxlsizligini bekor qilgan edi. Ayni damda voqealar hali tinmagani aytiladi. Chunki Atamboyevning yuzlab tarafdorlari uning uyi oldiga kelib daraxtlarni kesib, maxsus kuchlarning yo'liga to'siq qo'yishgan va ularga qarshi toshlar otishgan. Guvohlarga ko'ra o'q ovozlari yangragan. Rasmiylar maxsus amaliyotni tasdiqlashdi va zobitlar rezina o'qli qurollar bilan qurollanganini aytdilar. Qirg'iziston bosh prokuraturasi hozir sobiq prezident Almazbek Atambayevga qarshi ilgari surilayotgan korrupsiyaga oid bir necha ayblovlarni qo'llab-quvvatlamoqda.